Milan sayyoramizdagi eng go'zal shaharlardan biri. Tarixi uzoq o'tmishga borib taqaladigan hududning madaniyati ham o'zgacha. Shahardagi yodgorliklar va tarixiy binolar yer yuzidagi san'at va go'zallikni qadrlovchi sayyohlarni o'z bag'riga chorlab kelmoqda. Italiya shimolida joylashgan shahar nafaqat tarixiy binolari bilan, balki o'z nomi bilan ataluvchi futbol klubi bilan ham mashhur. Milan muxlislar soni bo'yicha dunyoda yetakchi jamoalardan biri. Hozirda amerikalik milliarderlar tomonidan qayta oyoqqa turg'azilayotgan Yevropa Chempionlar Ligasining 7 karra g'olibi haqida bir klub tarixi loyihasining navbatdagi sonida bilib olishingiz mumkin. Milanga 1899-yilning 16-dekabrida asl britaniyalik bo'lgan Alfred Edwards tomonidan asos solinadi. Jamoaning birinchi murabbiyi Herbert Killing ham inglizlardan bo'lib, u bir vaqtda ham jamoani boshqargan, ham klub sardori sifatida yashil maydonda ter to'kkan. Aynan Killing jamoaning hozirgacha o'zgarmay kelayotgan uy libosi ranglarini joriy qilgan. Klub logotipidagi qizil va qora ranglar raqiblarga dahshat soluvchi va qo'rqinch olib keluvchi ramziy ma'noni o'zida jo qilgan. Doira ichidagi shakllar esa shahar bayrog'idan olingan. Dastlabki o'yinida mahalliy media La Nuova klubini 3-0 hisobida mag'lub qilgan qizil qoralar 1901-yildayoq Italiya chempionati g'olibiga aylanishadi. So'ngra 1906-97-yillarda ketma-ket yana 2 bor A seriyada zafer quchgan Milan bilan go'yoki hammasi ajoyib ketayotgandek edi. Klub Apennin yarim orolining eng kuchli jamoasiga aylangan, Italiyada qizil qoralarning qarshisiga chiqa oladigan jamoaning o'zi yo'q edi. 1908-yilda rahbariyat jamoada faqat italiyalik futbolchilar o'ynashi, legionerlar tarkibga olinmasligi mazmunidagi ahmoqona qaror qabul qildi. Jamoa asosini tashkil qilgan xorijlik futbolchilar shunchaki axlatga irg'itib tashlandi. Aynan o'sha voqealar fonida 1908-yilning 9-martida Milan qahvaxonalarining birida barcha millat va elat vakillari o'ynashi mumkin bo'lgan Internatsional, hozirgi Inter klubi tashkil etiladi. Shu tariqa yetakchi futbolchilardan ayrilgan Milan gegemonlikni Interga boy berdi. Keyinroq qoida bekor qilindi, ammo omad qushi allaqachon uchib ketgandi. 1950-yilda klubga mashhur shvetsiyalik Grenoli triosi olib kelindi. Bular Gunnaram Grenam, Gunnaram Nardalim va Nilsam Lidholmlar klub tarixidagi eng yaxshi futbolchilar sifatida tarixga kirdi. Qilingan ijobiy o'zgarishlar o'z natijasini berdi. 1950-60-yillar oralig'ida Milan 4 bor Italiya chempionatida zafer quchdi. 1955-56-yilgi mavsumda Yevropa Chempionlar Kubogida Italiya bayroqdor jamoasi sifatida qatnashgan Milan 2 yil o'tib finalga qadar yetib bordi va Real Madridga mag'lub bo'ldi. 1961-yilda jamoa bosh murabbiyligiga futbolga o'zining mashhur Catenaccio uslubi bilan kirib kelgan Nereo Rocco olib kelindi. Aynan Rocco chuqur himoyaga asoslangan o'yin uslubi bilan Milanga Yevropa Chempionlar Kubogi g'olibligini taqdim qildi. Rocco boshchiligida jamoa deyarli barcha katta musobaqalarda g'olib bo'ldi. Hukmronlik Internatsionaldan qaytarib olindi. Mafiya va futbol 1970-80-yillarda Italiyada kelishilgan o'yinlar avjiga chiqadi. Shundoq ham 10 yillik raqobatda Juventusga yutqazgan Milan kelishilgan o'yinlarda ishtirok etganligi uchun B seriyaga surgun qilindi. Tabiiyki, jamoaning yirik xomiylari yoppasiga juftlikni rostlashdi. Shu tariqa kelishilgan o'yinlarda qatnashgan jamoa omadsizlik botqog'iga botdi. Faqatgina klub 1986-yilda italiyalik siyosatchi va biznesmen Silvio Berlusconi tomonidan sotib olinganidan keyin vaziyat ijobiy tomonga o'zgardi. Jamoaga barcha davrlarning eng kuchli murabbiylaridan biri bo'lgan Arrigo Sacchi olib kelindi. Sacchi Catenaccio va Gallantlarning total futbolini qorishtirdi va o'sha davr uchun yangilik bo'lgan pressing va to'p nazoratiga asoslangan yangi uslubni joriy qildi. Klubga bir qator nomdor Rud Gullit, Marco van Basten, Frank Rijkaard, Carlo Ancelotti va Paolo Maldini kabi futbolchilar jalb qilindi. Arrigo Sacchi boshliq qizil qoralar ilk urinishning o'zidayoq Scudetto'ni qo'lga kiritishdi. Sacchi boshchiligida Milan 1989-90-yillarda ketma-ket 2 bor Yevropa Chempionlar Kubogi bosh sovrinini qo'lga kiritdi. Keyinchalik Milan tarixidagi eng kuchli jamoa sifatida e'tirof etilgan yigitlar klubga jahon futboli tojini olib berishdi.
1991-yilda Sakki Italiya terma jamoasi bosh murabbiyi bo'lgach, jamoaga 44 yoshli mutaxassis Fabio Capello olib kelindi. Yangi murabbiy eski loyihani omadli davom ettirdi. Milan 1991-92-yilgi mavsumda chempionatda biror marotaba mag'lub bo'lmay, Scudetto'ni qo'lga kiritdi. Capello boshqaruvidagi 5 mavsumda 4 bor A Seriya chempionligi, Yevropa Chempionlar Ligasi g'olibligi va Superkubiga 3 bor mamlakat Superkubigida zafar quchildi. 1996-yilda Capello jamoadan ketgach, o'yin sifati pasayib, klub inqirozga yuz tutdi. 5 yilda 9 bor murabbiy o'zgardi. 2001-yilda jamoa boshqaruviga kelgan Carlo Ancelotti Milanni jarlikdan olib chiqdi. Jamoa Ancelotti boshqaruvidagi 8 mavsumda o'z tarixidagi oltin davrlardan birini o'tkazdi. Ricardo Kaka va Andrey Shevchenko kabi futbolchilar porladi. Klub 2 bor Yevropa Chempionlar Ligasida zafar quchdi. Scudetto Italiya Kubogi, UEFA Superkubogi qo'lga kiritildi. 2009-2010-yilgi mavsum avvalida rahbariyat jamoani yangidan qurishni boshladi. Kaka Real Madridga, Shevchenko Chelsiga sotib yuborildi. Jamoa sardori Paolo Maldini faoliyatini yakunladi. Ancelottiga chiqish eshiklari ko'rsatildi. Klub boshqaruviga sobiq futbolchi Leonardo olib kelindi. Braziliyalik yosh coach hech nimani eplay olmadi va mavsum yakunida iste'foga chiqarildi. Uning o'rnini esa Massimiliano Allegri egalladi. Allegri qo'l ostidagi ilk mavsumda Scudetto qo'lga kiritildi. Shundan so'ng jamoa chuqur uyquga ketdi. Apennin yarim orolida Juventus davri boshlandi. 2017-yilda Silvio Berlusconi klubni xitoylik tadbirkor Li Yunhunga sotdi. Yangi rahbariyat tarkibga kuchli futbolchilarni yig'ishni boshlaydi. Milan Stefano Pioli qo'l ostida asta-sekin oldingi mavqeyini tiklay boshladi va 2021-22-yilgi mavsumda A Seriyada 11 yillik tanaffusdan keyin yana zafar quchdi.